Endilikda butun respublika bo'ylab tadbirkorlik subyektlariga shoshilinch yordam ko'rsatishga qaratilgan Telegram bot ishga tushiriladi. Bu haqda respublika bosh prokurorining birinchi o'rinbosari Bahriddin Valiyev viloyat hokimligida tadbirkorlar bilan o'tkazilgan uchrashuvda bildirib o'tdi. Unda investitsiyalar va tashqi savdo vazirining o'rinbosari, viloyat, shahar va tumanlar hokimlari, banklar, tegishli idora va tashkilotlar rahbarlari ishtirok etishdi. Bosh prokurorning birinchi o'rinbosarining ta'kidlashicha, aholining turmush sharoitini yaxshilash, ularga qulay munosib shart-sharoitlarni yaratish davlatimiz rahbarining asosiy diqqat e'tibor markazidagi masalalardan biri hisoblanadi. Agar barqaror ish va daromad bo'lsa, byurokratiya, poraxo'rlik bo'lmasa, demak, huquqbuzarliklarga ham o'rin qolmaydi. Prezidentimiz boshchiligida joriy yilning 12 yanvar kuni bo'lib o'tgan video selektor ko'rinishidagi yig'ilishda tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha hukumat komissiyasini tashkil etish bo'yicha topshiriq berilgan edi. Mazkur yo'nalishda mas'ul etib bosh prokuror o'rinbosari tayinlangan. Respublikada investitsiyalarni joriy etish, tashqi savdo, mahsulot eksporti va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash maqsadida 20 ta tadbirlarga ajratildi. Bunga rahbar etib viloyat prokurorining katta yordamchisi tayinlangan. Loyiha guruhlari har bir shahar va tumanlarda faoliyat yuritadi. Ularning vazifalari qatoriga loyihalarni ishlab chiqarishdan tortib, ishlab chiqarilgan mahsulotlarni sotishgacha bo'lgan davrda yoshlarni tadbirkorlikka o'rgatish kiradi. Yig'ilishda ta'kidlanishicha, hukumat komissiyasi tomonidan tadbirkorlarning tizimli muammolarini aniqlash va hal etish bo'yicha onlayn platforma ishga tushiriladi. Telegram bot tez yordam shaklida ishlaydi. Unda mamlakatimizning barcha hududlaridan turib tadbirkorlar o'z muammolari haqida murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Har bir murojaat zudlik bilan ko'rib chiqiladi va tezkorlik bilan hal qilinadi. Tadbirning ikkinchi qismi savol-javob tarzida o'tdi. Tadbirkorlar bilan rasmiyatchilikdan xoli ochiq-oshkora muloqotga kirishilgan uchrashuvda ishbilarmonlar komissiya rahbariyati va viloyat hokimiga bevosita murojaat etib, faoliyatda yuzaga kelgan muammolarni o'rtaga tashladi. Ishbilarmonlar ilgari surgan masalalar respublika viloyat mutasaddi idoralari vakillari ishtirokida atroflicha muhokama etilib, ularning talab va ehtiyojlariga javob beradigan maqsadli yechimlar ishlab chiqiladigan bo'ldi. Mazkur muloqotda tadbirkorlarning ishlab chiqarish jarayonida elektr energiya, yo'l, bojxona, yer ajratish, qo'shni davlatlarda savdo uylarini tashkil etish, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni eksport qilish bilan bog'liq masalalarda duch kelayotgan muammolarni yechishga yordam so'rashdi. Shuningdek, tadbirkorlar investitsiyaviy va ishbilarmonlik muhitini yaxshilash hamda mamlakatda tadbirkorlikni rivojlantirishni qo'llab-quvvatlash bo'yicha o'z takliflarini berish imkoniga ega bo'lishdi. Mutasaddi rahbarlarga tadbirkorlar o'rtaga tashlayotgan shu kabi masalalar yechimlarini tezkor amalga oshirish va ularni kelgusida ham qo'llab-quvvatlash uchun bevosita aloqalarni yo'lga qo'yish tavsiya etildi.